İctimai tarmoqlarda Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi binosining oldida aynan mana shu yerda behush kabi yotgan ayol va bir oz nariroqda kesuvchi jism bilan o'z tanasiga jarohat yetkazayotgan fuqaroning videosi tarqaldi va turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Biz esa holatga oydinlik kiritish maqsadida voqea joyiga keldik. Ya suv olib kelinglar, suv. Bo'ldi, jim tasha bo'ldi. Tasha, kepit. Qo'qon shahar yo'l harakat xavfsizligi bo'limi inspektorining aytishicha, ushbu fuqaroning bunday qilishiga sabab joriy yilning 1-sentyabr kuni Qo'qon shahar Usmon Nosir ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ushbu fuqaro Matiz rusumli transport vositasida to'xtatilgan. Haydovchi bilan suhbat davomida haydovchi o'zini nosamimiy tutdi va biz undan spidli ichimlik ichkanlikda yoki psixotrop moddada gumonlanib haydovchini tibbiy ko'rikka taklif qildik. Haydovchi tibbiy ko'rikka borishdan bosh tortdi va psixotrop modda iste'mol qilganligini tushuntirish xatida bayon etdi. Biz haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdik, xolislar ishtirokida dalolatnomani rasmiylashtirdik va avtotransport vositasini vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib kirib qo'ydik. Inspektorning so'zlari haqiqat ekanligini esa haydovchining so'zlaridan ham bilish mumkin. O'zi nima iste'mol qilyapsiz? Nasha chekkanmi? Nasha chekkanmi? Ha, hop. Nasha chekib spidli ichimlik ichib avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-u? Yo'q, ichmaganman. Yo'q, hop, nasha chekiban mumkin emas-u? Bo'ldi, aka, keling, aka, endi bir yordam qilinglar, aka, qayta olmaydi, aka. Demak, Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmatining holat yuzasidan bildirgan munosabatidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, haydovchi va uning onasi Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi binosiga kelib, tuzilgan ma'muriy bayonnomaga e'tiroz bildirib, transport vositasini jarima maydonida chiqarib berishini aytgan. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yuqoridagi holat yuzasidan to'plangan hujjatlar sud organiga ko'rib chiqish uchun yuborilishi hamda qonuniy qaror qabul qilinishi tushuntirilgan. Haydovchining esa bundan jahli chiqib, o'ziga tan jarohati yetkazgan. Onasi esa buni ko'rib, sog'ligi yomonlashib, yerga yiqilgan. Fuqarolarga esa zudlik bilan tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hozirda holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.